Assalomu alaykum. Bugungi siz bilan birgalikda suhbatimiz jarayonida gaplashadigan gapimiz, ekranda ko'ryapsiz, erkin jamiyat o'z-o'zidan paydo bo'ladimi? Suhbatimiz jarayonida aynan shu savolga javob qidirishga harakat qilamiz. Esimda yo 7-chi yoki 8-chi sinfda o'qiyman. O'sha olis qishloqlardan bittasi O'zbekistondagi Xorazm viloyati Bog'ot tumanida Qulonqorbog' qishlog'idamiz. Endi maktab o'quvchisi nima qiladi? Tushlikdan keyin maktab tugagandan keyin uyga keladi. Birpas dam olib, mol qo'ylarga qaragandan keyin ko'chaga chiqardik, darvozani oldiga. Koptok tepishni hammamiz yaxshi ko'rganmiz, to'g'rimi? Uzoqdan sadrlarga kelyapti, velosipedni uchirib. U odam kim? Bizni qishlog'imizdagi pochtachimiz. Kamida bir 35-40 yil oldingi gapni gapiryapman. Juda ham xursand kelyapti. Lekin uchirib aynan bizning uyigacha kelyapti. Tuman gazetamizda chiqqan kichkina xabarchamiz uchun qalam haqi olib kelayotgan ekanlar. Gonorar olib kelayotgan ekanlar, ko'ryapsizmi? Qaysir ma'noda hali men xursand bo'lishga ulgurganim yo'q. Masalan, kichkinagina mehnatimizga yarasha bir mukofot tariqasida. Qishlog'imizni pochtachisi o'sha Sadlakani obrazi hali ham mani ko'z oldimda turibdi-da. Shunaqa qilib jurnalistikaga sekin-sekin qiziqib, mana 90-chi yillarda hozirgi Milliy universitetga kirib keldik, o'qishga topshirib, 16 yoshimiz. Uyda kichkina bo'lganim uchun o'sha akalarim kiyimida kelganman gapni ochiq Toshkentga. Birinchi kelganim aytayapman-da. Men aytmoqchi bo'lgan bir ikkita nyanslarimiz bor, aynan matbuotga tegishli. Birinchi ishga kirganim gazeta bo'lgan. Gazetani ham eng kichkina o'sha nima deydi, yugurdakdan sal mundoro lavozim bo'lardi u paytlarda. Aksariyat gazetalarimizni hozir kam uchraydi. Korrektor deydi, ya'ni musahhih deydi. Musahhih bo'lib ishga kirganmiz, juda ham obro'li gazeta. Men u gazetaning nomini hozir aytishim nojoiz, chunki u yerda men birinchi marta senzuraga duch kelganman. Qaysi ma'noda? O'zimizni bosh muharririmiz tomonidan. 90-chi yillarning boshlarida ekologik vaziyat juda ham yaxshi bo'lmagan. Ayniqsa men o'zim tug'ilib katta bo'lgan o'sha shimolda, Xorazm, Qoraqalpoq tomonlarida gujum degan daraxtlar bo'lardi, 100 yillik. O'shalar qurib tamom bo'lgan. Qanaqa qurt kelganmi, bir narsa kelgan xullas. O'sha haqida o'zimni kuzatuvlarim asosida, mayli musahhih bo'lib ishlayapman, bir maqola yozib ko'ray deb bosh muharrirga berganman. Endi muharririmiz juda hurmatli odam. O'sha maqola ketishi juda ham qiyin bo'lgan. Men bugun buni ochiqni aytsam bo'ladi. 6 oy chang bosib yotgan bosh muharririmizning stolida ekologiya mavzusi oddiy mavzu bo'lsa ham, lekin o'sha paytda tabu mavzulardan bittasi edi. Yozish mumkin emas edi. Endi bugungi kunga qarasangiz, ekologiya haqida nafaqat yozish. Alohida ommaviy axborot vositalari bor, alohida dasturlar bor. Senzorlarni ko'rgan odam sifatida aytmoqchiman. Gazetada ishlaganimizda palasani olib borib berardik, bitta amaki qo'l qo'yib berardi, keyin tipografiyaga borishga haqqingiz bor, bo'lmasa bormaysiz. Televideniyada ishlayman, efirga jonli chiqamiz, soat 6 yoki tungi axborotni o'qirdik, hamma uxlagan paytida. Nima jonli efir bo'lardi. Podvodka degan narsalar bor. O'shalarni albatta o'sha amakilarni hamkasbiga olib boramiz, u qo'l qo'yadi, keyin efirga chiqamiz. Hozir bu narsalar yo'q. Har qanaqa jurnalistdan so'rab ko'ring, matbuot bo'lsin, bosma nashrlar bo'lsin, gazeta, televideniya, internet saytlari bo'lsin, o'sha oldingi 90-chi yillardagi senzura hozir yo'q. Ichimizdagi senzura qolgan xolos. Bilasizmi, o'sha hayotda qaysi kasbga kirib kelishingizdan oldin baribir ham qandaydir bir to'siqlar tushar ekansiz-da, mayli o'sha iqtisodiy bo'ladi, mayli o'sha oldingi senzura holati bo'ladimi yoki boshqa holatlar, bu hammasi bo'ladi. To'siqlar borki, ularni biz yechib o'tishimiz kerak. O'zi jurnalistikani aytish mumkin, misol uchun qaysir ma'noda, bugun sal qiynalyapti jurnalistikamiz, ertaga yaxshi bo'lib ketadi. Yo'q. Jurnalistika har doim ham hammaga yoqadigan soha emas. Chunki haqiqatni gapirish hammaga ham yoqavermaydi. Tushuntira oldimi? Qaysi ma'noda aytmoqchiman? Jurnalistika shu paytgacha kurashib kelyaptimi? Odil so'zni jamiyatimizda aytilayotgan, misol uchun o'sha erkin jamiyat qurish, erkin fuqarolik jamiyatini qurish uchun bel bog'laganmi jurnalistikamiz? Bundan keyin ham kurashda davom etadi. Onam xalqaro jurnalist bo'laman deb orzu qilganlar. Endi keyin ximiyadan, geografiyadan dars berdilar maktabdan. Lekin o'shancha hozir ham eslasam, onamni eslasam, onamni amalga oshira olmagan orzularini men qaysir ma'noda amalga oshira oldim. Xudoga shukr deb o'zimni yupataman. O'sha qiyinchilik boshqalardan o'tayotganimda ayniqsa. 11 nafar o'zbekistonlik yosh jurnalist Hindiston
ommaviy kommunikatsiyalar institutida o'qiganmiz. Bu 93-94-yillar. Britaniyada birinchi o'zbek muxbiri bo'lib ishladik. Maqtanishni aytmayapman, ya'ni o'sha to'siqlarni mevasini aytayapman. Tushuntira oldim-a? Ya'ni ularda tashqi ishlar vazirligida Foreign Office deydi. Foreign Office'dan birinchi bo'lib o'zbekistonlik jurnalist sifatida akkreditatsiya olib Londonda ishlaganmiz. Va undan keyin Yaponiya, Rossiya va yana 30 ga yaqin davlatlarda aynan o'zbekistonlik jurnalist sifatida faoliyat yuritganmiz. O'zbekistonning xalqaro media makondagi imiji muammolarini o'rgandik. Misol uchun, o'sha 2018-yil PhD'ni qilgan bo'lsak, DSC'ni 2021'da qildik, bor yo'g'i 2 yil oldin, lekin bu jarayonni o'ziga 12 yildan ko'proq vaqt ketdi. 90-yillarda, ya'ni mustaqillikning boshlarida bir qarab ko'rsangiz, dunyo mediasini O'zbekiston haqida kichkina-kichkina xabarchalar ko'rasiz. Varaqlab ko'ring, New York Times'da yoki Washington Post yoki masalan bu yerda MDH davlatlarini yoki Osiyo mamlakatlarining gazetalarini ko'rsangiz, kichkina-kichkina xabarchalar. Keyin bu jarayon o'zgaradi. Mana hozirgi kunlarda ko'rsangiz, O'zbekistonda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar bo'ladimi, siyosiy, ijtimoiy islohotlar bo'ladimi? Katta-katta yirik tahliliy maqolalarga ko'zingiz tushadi. Yaqinda think tank deymiz, aql markazlarini xorijda, aniqrog'i Hindiston poytaxtida Markaziy Osiyo mamlakatlariga bag'ishlangan anjumani bo'lib o'tdi, ilmiy anjuman. Endi qo'shni davlatlardan chiqayotgan o'sha olimlarni chiqishlarini bir eshitishingiz kerak edi. Shunaqangi to'lqinlanib ketdim o'zim. Bittasi chiqdi, Markaziy Osiyo 2016-yildan beri rivojlanib ketdi dedi. Ikkinchisi chiqyapti. Markaziy Osiyo 2016-yildan keyin integratsiya juda ham kuchayib ketdi. Iqtisodiyotimiz kuchaydi. Markaziy Osiyo bu dunyoning yo'lbarsiga aylanyapti. Qarang-da, 2016-yildan keyingi o'zgarishlarni biz yaxshiroq bilamiz. Aslida balkim u kayfiyatdagi ma'ruzani man qilishim kerak edi o'sha xalqaro ilmiy anjumanda. Lekin qo'shnilarimiz e'tirof etyapti. Ya'ni yangi O'zbekiston davrini butun nafaqat bu yerda ichki, balki mintaqaga ta'siri, dunyoga ta'sirimizni yon qo'shnilarimiz allaqachon e'tirof etishyapti. Olimlarimiz xususan. Men o'zim quloqim bilan eshitgan narsani aytayapman. Chet elga chiqsam, bizning jurnalistikamiz ommaviy axborot vositalarimiz undan ziyod qonunchilikka tayanamiz desak, ular hayron qolishardi. Namuncha ko'p usulda qonun deyishardi. Keyin o'ylab qarasam, haqiqatan ham ularni hayron qoldiradigan narsa qonun ko'p bo'lsa, masalan, ommaviy axborot vositalari. Uni faoliyati qandaydir chegaralangandek bo'lib qoladi-da, gapni ochig'i. Vaholanki ommaviy axborot vositalari, kechirasizlar, o'zini o'zi boshqaradigan soha. Unga kimdir chapga yur, o'ngga yur, uni yoz, buni yoz degan soha emasmiz. Va eng quvonarlisi, aynan bugun jamoatchilik muhokamasidagi axborot kodeksi shu paytgacha ishlab kelayotgan ov haqidagi, ov to'g'risidagi 8 ta qonunchilik aktlarini unifikatsiya qilyapti. Ko'ryapsizmi? Ya'ni mayli birinchi bosqichdamiz hozir, uni qabul qilaylik. Keyin mayli hozircha hajmi kattaroq ham bo'lishi mumkin, lekin birinchi qadam sifatida men media ekspert sifatida buni juda ham qo'llab-quvvatlagan bo'lar. Nimaga? Chunki ertaga u yana ixtisoslashadi, yana ham torayadi, yana ham osonlashadi faoliyatimiz. Shu nuqtai nazardan bugungi kunda aytmoqchimanki, konstitutsiyamiz va qonunlarimiz talabiga ko'ra so'z, axborot, e'tiqod, fikr va g'oyalar erkinligi hamma fuqarolarga tegishli hisoblanadi. Buni esdan chiqarmaylik. Faqat jurnalistika uchun erkinlik kerak emas, har bir fuqaro uchun. Davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, e'tibor bering. Fuqarolarning fikr, so'z va e'tiqod erkinligiga doir konstitutsiyaviy huquqlarini ta'minlash rivojlangan demokratik davlat va kuchli fuqarolik jamiyatini barpo etishning muhim sharti hisoblanadi. Suhbatimizni boshida qo'ygan savolimizga javoblar sekin-sekin chiqib kelyapti. Ko'ryapsizlar? Demak, bosh shartlardan biri davlatimiz rahbarini o'zi aytyapti. Matbuotimiz erkin bo'lish kerak. Ichki senzura hali ham saqlanib qolyapti. Bu ham bir challenge'lardan bittasi. Misol uchun faqat yosh kattalarda emas, yoshlarda ham uchraydi. Va buni yozsam yoki buni gapirsam ertaga nima bo'lar ekan? Yo'q. Jurnalistika shunaqa sohaki, xato qilish mumkin jurnalistikada. Ertasi kuni masalan to'g'rilashingiz mumkin. Hurmatli o'quvchilar, biz mana bu matnda shunaqa xato ketgan ekan, uni to'g'rilaymiz.
Bu jurnalistikada uyat hisoblanmaydi o'rtoqlar. To'g'rilab ketish mumkin. Endi hozir juda ham oson yo'lga o'tib olishgan ayrim saytlar, masalan, maqolani shunda olib qo'ya qolishadi. Undan ko'ra o'sha joyini tuzatib, masalan, uzr so'rasa bo'ladi-ku o'quvchidan. Yo'q, uni qilmaymiz biz. Milliy media content. Bu narsaga, bu muammoga yaqinda davlatimiz rahbari ham e'tibor berdilar. Milliy media content. O'zimizni ichkarimizdagi, O'zbekiston ichidagi tillarda, o'zbek tili, qoraqalpoq, rus tili, tojik tili, qozoq tili va hokazo o'zimiz xalqimiz gaplashadigan tillarda milliy kontentni sifatini rivojlantirish kerak dedilar. Buni ham har kim har xil talqin qildi. Kimdir buni ortiqcha nazoratdek qabul qildi va xolanki biz hozir yana ham ochilayotgan davrdan dalolat beradi. Nimaga? Chunki biz hozir mana bu saytga kir, bu saytga kirma, anoni o'qib, buni o'qima, bu qora, bu oq degan davrdan o'tib bo'ldik-da. O'shaning uchun ham demak, shunaqa ochiq davrda quryapmizmi? Mana bugun siz bilan suhbatlashayotgan o'sha strategiyamizda ham ochiqlik haqida ma'lum bir moddalar kiritilyaptimi? Demak, ochiq jamiyat qurish oldidan biz o'zimiz tayyor bo'lishimiz kerak-da. Ya'ni jurnalistlarimiz tayyor bo'lishi kerak. Qachonki biz qiziqarli, odamlarimiz uchun foydali bo'lgan va bilishlari kerak bo'lgan informatsiyani tarqatar ekanmiz, media kontentimiz yaxshi shakllanadi. Faqat boyaga nima dedi, urdi qochdi, o'ldi kuydi, shov-shuv ulardan tiyiladigan davrimiz kirib kelyapti. Tahlilga sal e'tibor qaratishimiz kerak o'rtoqlar. Chunki zamonamizni challenge'ini ko'ryapsizlar. Shuncha muammolarimiz bor. Shuncha bosqichlardan o'tib keldik, lekin bugungi kunda ham mana bu demak oldimizda turgan muammolar borki va u muammolarga strategiyada juda aniq tiniq misollar keltirilgan. Qanday qilib qaysi maqsadlarni oldimizga qo'yishimiz kerak va o'sha maqsadlardan nima deydi, eson omon o'tish imkoniyatlari u yerda ko'rsatilgan. Misol uchun oddiy o'sha erkin matbuotni qanday qilib rivojlantirishimiz mumkin yoki jamiyatimizda o'sha fuqarolik jamiyatlari institutlarini qanaqa rivojlantirishimiz kerak. Kerak bo'lsa ularni xabini tashkil qilish O'zbekistonda. Boshqalarga namuna sifatida, qo'shni davlatlarga namuna sifatida, dunyoga namuna sifatida biz maydonga chiqadigan davrimiz keldi. Fursat keldi hammasini. Faqat buni uchun har birimiz faol ishtirok etishimiz kerak. So'zimiz so'ngida buyuk ajdodimiz, jadidlar vakili Mahmud Xo'ja Behbudiyni quyidagi gaplari bilan yakunlamoqchiman. E'tibor bering. Bir dasta tayoqni birga bog'lasangiz, kimsa sindira olmas. Agar ajratsangiz, bir-birini har kim sindirar. O'zbekistonda biz birgalikda, ya'ni o'sha strategiyamizda aks ettirilgan 83 moddada erkin matbuot barpo etish, uni rivojlantirish, erkin fuqarolik jamiyati institutlarini rivojlantirishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Asosiy e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iborat edi. Ya'ni 83 moddada ko'rsatilgan maqsadlarni biz siz bilan albatta birgalikda amalga oshirishimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.